Futbol kelar qanchadan ekan? Bular chi manolari? Ular olam rubllar, dollar rubllar. Kelin opa, video olyapsizmi? Ishlaymi? Bozorimizni olyapsizmi? Musofir deyib sog'inganlar bo'ladi. Tashayman. Tashayman. Faqatim kechiradi shirinligini. Anjaliklar. Инсилятор қанша екен? 185 мың. Қанша? 185 мың. Беш кілең беш. Қанша қалды? Ana pul soladigan sefchalar. Rossiyaga, Rossiyaga. Rossiyada sog'inganlar. Anjonimizni sog'inganlar. Mehmonlarga Alloh Thank you.